Haligi suhbatimizga mos holda bir she'ri bor. Amir Xudoyberdi: Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Kimdir qasr qurar, kim kulbaga zor, har qadamda qaynar urho ur bozor, har qadamda turtki, har qadam ozor. Og'ayni, bilib bos derlar qadamni. Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Tunlar bedor yozgan kitobing bekor, millat uyg'on degan xitobing bekor, bir pasda sovursan shitobing bekor, endi odat qilgin sabr chidamni. Toshkent xush ko'rmaydi pulsiz odamni. Ilmu urfon qani? Shuur shon qani? Ezgulik deb kechgan go'zal on qani? Mardlar qayda qoldi va maydon qani? Kezib kelsang hamki yetti olamni, Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. O'yinchi ko'paygan raqqos, zamon nag'machilar olchoqlarga mos, bir-biringni tala, bir-biringni bos. Birov der bozorga soldim otamni, Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Bunda rizq topmoq, sher og'zidan yemish, tortib olmoq kabi xatarli yumush, zamon qahramoni yalmog'iz emish. Devlar boshginangga solur motamni. Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Hamma narsa, har kas sotilar, sotqin, dunyo daryosiga keng quloch otgin, seni sotishdimi, sen ham jim sotgin, dema qashqirlarga bermam podamni, Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Keksalar bo'yanib yoshga aylangan, qalblar hissiz, loqayd toshga aylangan, eng dolzarb masala oshga aylangan, sarfu xarjda dog'da qoldir xotamni, Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Inson qadri bir pul, nomusdir arzon, chidolmay yer bod-bod silkingay larzon, sarsonlar kammidi, seni ham bir sarson, so'kursan ayt, kimga tutursan shamni? Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. O'z xalqiga xoin kimsalar otdan tushsa-da egarni qo'yvarmas chotdan, qulog'ing qomatga keldimi doddan, unutgil jafoni, unut sitamni, Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Ey amir, vatanda vatansiz kassan, darbadar shamollar uchirgan xassan, haq deysan, o'rningni topa olmassan. Ketgil olislarga boy bermadamni, Toshkent tan olmaydi pulsiz odamni. Rahmat.